Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Namangan uylar kanalimiz qadrli obunachilari, qadrdonlar. Mana bugun sizlarga 108 kvadratli 3 xona yevro lyuks hali yashalmagan kvartirani arzon qilamiz. Demak, qadrdonlar, qiziqqanlaringizni tomosha qilamiz va kerakli ma'lumotlarga esa yo'llarga ega bo'lamiz. Sizlarga tavsiya qilinayotgan Euro Lux kvartirani joy qilibdimi? Albatta yoqish mumkin. Abiyomni eshitib turibsiz. 108 kvadrat. Yashashga tayyor. Asosan zamonaviy konditsionerlar o'rnatib qo'yilgan. Ushbu xonadonimiz to'liq to'g'ri bor va plyus apartamentlari bor. Zamonaviy turistik kategoriyalar o'rnatib qo'yilgan. Va qo'shimcha oshxonada esa zamonaviy oshxonada ishlatiladigan Euro texnologiya desak ham bo'lmaydi. Barcha jihozlar o'rnatilgan. Hurmatli obunachilar, shu kvartiramizda ikkita sanuzel mavjud. Manzilimizda aynan shahar Pahlavon yo'nalishi gospitalning shundoq yonida yangi qamrosdagi Navastrobida joylashgan. Qadrdonlar, agarda ushbu kvartira sizga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol mana qo'lim ostidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Ushbu xonadonimiz 5 qavatli uydan iborat bo'lib, 5-chi qavatda joylashgan. Qiziqqanlar, Abdushila o'zi muhojirlar. Sizlarni doimiy ravishda Namangan uylarida kutib qolaman.